bolalar uchun qirq hadis uchinchi hadis namoz bir bor ekan va bir yo'q ekan yahyo degan bola imtihonga tayyorlanish maqsadida kutubxonaga borgandi va o'sha vaqt oz peshin namozga ozgina qolganini ko'ribdi va u o'qiyotgan kitobini yopib soatga qarasa rostdan ham o'sha vaqt bo'libdi keyin kallasiga bir fikr kelibdi xo'sh men agar masjidga borib namoz o'qiydigan bo'lsam vaqtim ketadi agar bu yerda namoz o'qiydigan bo'lsam vaqtim ketmaydi deb endi joy namozini olib o'qishga tayyorlanib turganida abdulbosit ismli bir maktabdagi do'sti kelib qo'lidan tutib masjidga yetaklabdi qayerga deb savol berdi yahyo abdulbosit ketdik masjidga jamiyat bilan birga o'qiymiz debdi lekin yahyo men bu yerda o'qimoqchi edim debdi keyin abdulbosid unga borini tushuntiribdi agar e, odam namozini jamiyat bilan ado etsa uning namozi uyda o'qigan namozdan yigirma yetti baravar baland bo'lishini aytibdi va shundan keyin Abdulbosit va yahyo birga masjidga ya, ketishibdi